Ko'rib turganingizdek, Neftchi jamoasi vakillari chempionatning birinchi turi, ya'ni Nasafga qarshi 1-mart kuni bo'lib o'tadigan uchrashuvga Qirguldagi stadionda qizg'in tarzda tayyorgarlik jarayonlarini olib bormoqda. Nasafga qarshi o'yinga oz qoldi. Mazkur 1-turgacha bo'lgan vaqt oralig'ida jamoamizning rejasida qandaydir bir o'rtoqlik o'yini bor deya ayta olmaymiz. Shu bilan Neftchi vakillari Nasafga qarshi o'yinda uchrashuvdan o'tkazishadi. Va yana bir narsani alohida ta'kidlagan bo'lardim. Jamoa a'zolari yuqori kayfiyatda mavsumning 1-o'yiniga tayyorgarlik jarayonlarini olib boryapti. Neftchi matbuot xizmati Neftchi mashg'ulotlaridan bir qator video lavhalarini hamda fotogalereyani rasmiy saytimiz orqali e'tiboringiz markaziga taqdim etadi. Marhamat, tomosha qiling. To the end of time, open your mind, open your mind. Baby, this time for me and you, you're not alone. Wait till the end of time, open your mind. Demak, bugun 23-fevral. Farg'onada mavsum boshlanishiga 5 kun vaqt qoldi. 28-fevral kuni Qirguldagi mazkur stadionda Neftchi hamda Nasaf jamoalarining o'rinbosarlar tarkiblari dastlabki uchrashuvda ishtirok etishadi va shuning bilan Farg'onada mavsum boshlanadi. Va umuman olganda muxlislar uchun Neftchi hamda Nasaf jamoalari o'rtasidagi uchrashuvda kutilmagan sovg'alar bor va ularni albatta o'yin kuni ko'rish imkoniyatlariga ega bo'lishadi. Ya'ni ochilish uchrashuviga, Neftchi hamda Nasaf jamoalarining o'rtasidagi ochilish uchrashuviga qator taniqli futbol vakillari tashrif buyurishlari kutilmoqda. Bugun Qirguldagi stadionda mashg'ulotlar davom etyapti. Hozir biz jamoamizning ertalabki mashg'ulotlarini kuzatib boryapmiz. Ko'rib turibsiz, havo harorati futbol mashg'ulotlarini o'tkazish uchun juda ham a'lo darajada va biz ham media jamoamiz bilan yaxshi kayfiyatda mashg'ulotlarni kuzatishda davom etamiz.